Assalomu alaykum obunachilar. Qo'ylar qaranglar. Mashalloh. Ikkita ichida arashan bor ekan. Arashan chatishgan qo'ylarimiz bor ekan. Qo'ylarimizni tur. Tashqariga chiqaraylik, bir tashqarida ko'rsin obunachilar. Haydab chiqing Nuriddin aka. Obunachilar, qo'ylarimiz kelgan. Xudo xolasa Ramazon hayitga olamiz degan aka ukalarimiz bo'lsa, olsalaring ham olmaslaring ham bitta chiroyli laykni bosib, kommentariyaga yozib do'stlarga jo'natib qo'yaverasizlar, kimlargadir manfaatli bo'ladi. Akalar, mana qo'ylar. Nuriddin aka, bu qo'ylar qanchadan berasiz aka? 5 ming, 5,5 mingdan 8,5 minggacha qilaveramiz. 5,5 milliondan 8,5 milliongacha demang aka. Qo'lni bering. Meni obunachilarimga aka, ko'rdim, zo'r holatda qo'ylaringiz. Mashalloh. Aka, meni obunachilarimga 5 million pasi bo'lsin. 8 million tepasi bo'lsin. Kep tanlab olib ketaveradi aka. Shunga bering. Yo, unga 100 ming. Aka, kelgan odam sizdan so'ramaydi. Kelgan odam sizdan so'ramaydi. Shu narxga olib ketadi qo'ylaringizni. Endi xayr qilsangiz, sunnatiga o'tsangiz o'zingiz bilasiz, shu narxda olib ketadi qo'ylaringizni aka. Muhammadjon, Muhammadjon, agar seni obunachilaring kelsa uka 200 dan shuni tashlab olib beramiz, olaveradi, tanlayverib olaveradi. Ana kattalarini o'sha 8300 dan qilamiz. Kichkinalarini mana 5300 dan qilib, ana qilib har xil ichida tanla olaveradi. Aka, siz qo'ylaringiz ko'p ekan. Mana nechta bor? Soni nechta? Soni 23 ta kelgan. 23 ta qo'chqor mana. Tayyor. So'yamiz, so'ygan, zotolamiz degani ikkita arashan chatishganlari ham bor. Qo'ylarning holati zo'r. Aka, men aytganimni qiling, 5 milliondan bering. Tepasini 8 milliondan bering. Aka, yo'q, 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 yo'q. Nima qilmang aka, shunga bering. Meni obunachilarimga bering. Obunachilar, men sizlar uchun harakatdaman. 5 milliondan qo'ylarimiz, 5 milliondan pasi, tepasi 8 milliongacha. Qo'ylar qaranglar, juda zo'r holatda. Katta qo'ylar bor mana. Dumbalarni qaranglar, qo'ylarni. Aka, bering. Shunga berdingiz aka. Endi qo'shing. Yo'q, yo'q, unaqa qilmang, unaqa qilmang. Endi qo'shib. Unaqa qilmang aka. Olgan odam mazza qilib baraka topib, ha? Xolasa zot olsin. 200 dan qilib beray Muhammadjon. 5200 dan qilamiz, qolganini o'sha 8200 dan qilib beraman Muhammadjon. Obunachilar, like bosasizlar, qattiq, ko'proq like bosasizlar. Zo'r kilogramlar ham. Zo'r qilib beramiz xudo xolasa obunachilarga. Mana Muhammadjon aka 5100 dan sizni obunachingiz bo'lsa, men 400 ming o'tdim. Keladi, mana mana kichkinalarni tanlab oladi. Kichinasi ham ular kichkina emas, ustida 40 kilodan 45 kilo, 50 kilogacha yuki bor. Dumbalari hammasi mana ko'rib turibsan uka. Qana zotli qo'ylar bular aka? Buni zoti sori, har xil, sori, kashtan, aralash, simjun, ikkita ko'ki bor. Ikkita ko'ki ham bor ekan. Mana, mana. Akalar, sizlar uchun 5 million 100 mingdan 8 million 100 minggacha tanlab olaverasizlar. Olib akamni o'zidan barakani topib olib ketaverasizlar akalar. Sog' bo'lasizlar, like, podpiska ham bosib, YouTube, Instagram, Telegram bosaverasizlar. Manzilimiz Uchko'prik tumani Zig'ir qishlog'ida. Kelaverasizlar, pastga nomer qo'yib qo'yamiz, bemalol savdo qilib olaverasizlar.